Do'stlar, assalomu alaykum. Buyurtma bilan elektr tokida shashlik pishiradigan uskunamiz keldi. Ekologik toza mahsulotlar zamoni kelayotganini hisobga olib, buni ko'proq olib kelishga endi xudo xolisa harakat qilamiz. Buni nima afzalligi bor? Endi siz domda yashaysizmi yo uyda yashaysizmi? Ko'mir, o'tin yoqib, hamma joyda tutatib, ekologiyani ham buzib yoki boshqa bir qiyinchiliklarga uchramaysiz. Oila davrasida, uyda ichida ham bemalol xohlagan go'sht mahsulotlarini, xohlagan o'zlaringizning taplaringizga mos ravishda bemalol dasturxonni o'rtasiga qo'yib mana shuni pishirishlaringiz mumkin. Hech qanday ugar chiqmaydi. Bu apparatimizning komplektida nimalar bor? Ustki qopqog'i, olovga chidamli maxsus oynasi va eng asosiy detal pishirib beruvchi mana shu spiralli moslamasi, tak moslamasi bo'ladi va 20 tadan ziyod yog'och six, 12 ta temir sixlar mavjud. Bu o'zi 12 ta six ketadi bu yerga. Avtomatik aylanadi. Buni qo'l bilan aylantirib o'tirmaysiz. Apparatimizni qo'shdik, 220 ga ishlaydi. Tokni xohlagancha legirovka qilishingiz mumkin. Biz hozir mana o'rtacharoqda boshlaymiz. Juda tez qiziydi. Mana o'zi issiqlik berib boshladi. Mana hozir issiqlik miqdorini sizlarga shu salfetka orqali ko'rsatamiz. Yonib ketsa o'chirishga suv olib qo'ydik mana. Mana o'zi yondi, ko'ryapsizlar? 1 sekundda. 1 sekundda yondi. Endi bunga hozir go'shtlarimizni terib, pishish jarayonlarini sizga ko'rsatamiz. Uch six mol go'sht, 3 six qo'y go'shti pishirib ko'rsatamiz. Mana shu tarzda bo'ladi. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, aylanish tezligi juda asta tarzda avtomatik aylanaveradi. Buni hech qanday aylantirib qiyinchilik bo'lib yurmaydi. Mana bu orqa tomonida go'shtdan ajralgan yog' suvlari mana shu yerda yig'iladi. Bemalol olib to'kib tashlayverasiz mana. Bu joyda mana maxsus o'zining joylari bor. Sifati juda ham ajoyib. Issiqlikni kontrol qilish mumkin. Bu bosqich mana oxirigacha qo'ysalaringiz maksimalni qizdirib beradi. Juda ham sekin aylanadi. Shuni hisobiga go'sht har tarafi toblanib pishadi. Mana 10 daqiqa o'tdi, 10 daqiqa plus-minus o'tdi. Go'shtni holati mana bijirlab mana zo'r pishyapti xudo xolisa. Go'shtni ich-ichigacha pishirib beradi bu. Kimga kerak bo'lsa, Mix Shop onlayn do'konidan xarid qilishlaringiz mumkin. Quyidagi raqamlarga bog'lansalaringiz yoki Telegramdan yozsalaringiz, buni boshqa variantlari ham bor. Kattaroq, sixlar soni ko'proq ketadigan variantlari bor. Issiqligi ham legirovka qilinadigan, hatto timer variantlari ham bor.